Ya se ve así, por tanto, si la juega. Antine la expo ya te hace. Nima bo'ldi opa, mashinani qayerga borib topshiramiz endi? Bizda o'yinchilar nima desa shuni beramiz. Opa, pul desanglar pulni beramiz, mashina desanglar mashinani, farqi yo'q. Ha, yaxshi. Pulni kimga borib qayerda topshiramiz opa? Antina chiqmayapti, Antina. Ha, Sberbank'ami? Bo'lmasa opa, bunday qilamiz. Sberbank'da WhatsApp'dan yozib qo'ysangiz karta nomeringizni. Biz pulni surib beramiz endikiga. Ha, xo'p. Bo'pti, opajon, sog' bo'ling, ishlaringizga omad. Salomat bo'ling hammaga.